Farzandlari to'lov shartnoma asosida o'qiyotgan oilalarga imtiyozli ta'lim krediti berilish kutilmoqda. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining oliy ta'lim muassasalarida bir vaqtning o'zida 2 va undan ortiq farzandlari to'lov shartnoma asosida o'qiyotgan oilalarga ta'lim kreditlari berish to'g'risidagi qarori loyihasida belgilangan. Endilikda mazkur qaror loyihasiga ko'ra 2021-2022 o'quv yilidan boshlab respublika oliy ta'lim muassasalarida bir vaqtning o'zida 2 va undan ortiq farzandlari to'lov shartnoma asosida o'qiyotgan oilalarga respublika tijorat banklari tomonidan imtiyozli ta'lim kreditlari berish tartibi joriy etiladi. Qaror loyihasining to'liq matni muhokama uchun regulation.gov.uz saytiga joylashtirilgan va muhokamalar 10 martga qadar davom etadi. 2021-2022 o'quv yilidan boshlab 2 va undan ortiq farzandlari to'lov shartnoma asosida o'qiyotgan oilalarga ta'lim kreditlari berish uchun tijorat banklariga davlat byudjeti mablag'lari hisobidan maqsadli kredit resurslari ajratilishi kutilmoqda. Xo'sh, bu yangilik haqida yurtdoshlarimizning fikrlari qanday? Yaxshi taklif. Biz oilada ham bo'lgan. Biz 6 talamiz birdaniga o'qiganmiz. Shu paytda 4ta opam kontraktda o'qigan. Oilalarga ancha yordam bo'ladi. Bitta oilada bitta kontrakt o'qisa ham u o'zi sezilarli darajada ota-onani o'sha daromadlariga o'zini ta'sirini o'tkazadi. Kontrakt o'qiydigan oilalarga bu beriladigan imtiyozli kreditlar juda ham ma'qul deb o'ylayman. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, ta'lim krediti o'qish davrini hisobga olgan holda bakalavr uchun 15 yil, magistr uchun 10 yilgacha bo'lgan muddatga beriladi. Tavsiya etilayotgan yangi ta'lim krediti nafaqat davlat, balki O'zbekistonda umuman respublikamizda faoliyat yuritgan barcha turdagi oliy ta'lim muassasalari, davlat, nodavlat, qo'shma ta'lim dasturlari, xorij oliy ta'lim muassasalari talabalariga birdek qo'llanadi. Ya'ni barcha yurtimizdagi oliy ta'lim muassasalari talabalari mazkur imkoniyatdan foydalanishi mumkin bo'ladi. Ta'lim krediti demak o'sha yuqorida aytganimizdek oliy ta'lim muassasalari mulkchilik shaklidan qat'iy nazar talabalari, ular ota-onalar yoki vasiylariga beriladi. Ma'lumotlarga ko'ra, kredit foizlari kredit ajratilgandan so'ng keyingi oyning 1-sanasidan boshlab oyma-oy to'lanadi. Unda asosiy qarzchi, uning to'lovi qanday bo'ladi? Birinchi qulayligi kredit ajratilgandan so'ng keyingi oyning 1-sanasidan boshlab faqatgina bank foizi to'lanadi. Asosiy qarz esa talaba o'qishni tugatgandan so'ng 3 oydan so'ng hisoblab boshlanadi. Ya'ni kontraktda o'qigan talaba o'qishni tugatgandan so'ng 3 oy ichida aytaylik o'zi mustaqil o'sha egallagan mutaxassis bo'lib ishga kirishi va o'zi to'lashi mumkin. Ya'ni talaba o'sha qarzni endilikda o'zi mustaqil ishga kirib, o'zi ish boshlab, o'zi qaytarish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hozirda bu narsa jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan, 10 martga qadar muhokama qilinadi va o'sha xalqimizdan, yoshlardan, talabalar va ota-onalardan mazkur qaror loyihasi muhokamasida faol ishtirok etishlarini, o'z takliflarini bildirishlarini so'rab qolamiz. Albatta, bu to'lov kontrakt asosida farzandlari o'qiydigan barcha ota-onalar uchun quvonchli xabar. Ammo mexanizm ishga tushgach, uni tashkillashtirish va rasmiylashtirish jarayonlari to'g'ri tashkil etilsa va sarsongarchiliklar kamroq bo'lsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Lobar Mirsoatova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.